Hammaga salom do'stlar. Spitamen TV kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men Furqat Bobojonov. Do'stlar, mana bugungi bizning mollarimiz parodali mollar. Bu mollar Nodirbek degan akamizniki ekan. Aka, siz yaxshimi? Assalomu alaykum, haqqizchiklar. Aka, bu mollar qayerdan kelgan? Bular mana bu ikkitasi, rasizki chorni piyoz suralar. Ha, alolami? Ha, alo, ikkita alosi. Mana bu qizil Germaniyadan kelgan. Germaniyadan? Ha, bu ham go'sht bob, ham sut bob degan ular. Bular. Mana bu qizili 30 litre süt beradi. Tarqi ikkita alolari 35 litre unisi, 40 litrga yaqin süt beradi. Ye. Bu sutga zo'r ekanda bular, aka? Bular sutga zo'r. Ham sut berancha ham yaxshi parolda beradi, bular. Mana qizili bo'lsa go'sht bo'l, ham sut yo'naldi. Bo'ylari juda baland. Long kelganimizga mana 5 yil bo'lib qoldi oldi. Bular nechta tuqqan bular endi, aka? Mana o'zi 4-chi tug'ushi. Buniki 5-chi balasi, 1-chi balasini olib o'zimiz anoq qilganmiz. Shu yerda katta bo'lib, shu yerda super anoq bo'lgan. Buniki 3-chi tug'ushi. Qaysi bu alomi? Qizili. Qizil. Go'sht yo'nalishida. Bularni hozir urg'ochi ballari bor, ularni ham hozir ko'rsatamiz sizlarga. Bular qochgan yo'qmi hozir bular? Hozir hammasi bo'g'oz. Bo'g'ozmi? 2 oylik, 3 oylik bo'g'oz bular. Hammasi hozir sut beradi. O'g'ilchani ham chiroyli qilib bog'labsiz lekin. Mana bular yuvosh hammasi. Bular ham sut yo'nalishida, ham sut yo'nalishida, ham go'sht yo'nalishida bular. Ana kimlar noqsa, dorasa, yanagildan uni sotuvga chiqadi. Bemalol murojaat qilsalang bo'ladi. Xudo xolasa mana tug'ib ko'paysa, yanagildan uni sotishga tayyorlaymiz. Xalqimizga yordam bo'lsin deymiz. Hozir mana o'g'il parodalarni o'zimizda ham ko'paytirish niyatimiz bor hozircha. Xudo xolasa mana oldidan ham olamiz mollarni bir. Xudo xolasa mana ko'paytirib ana o'rtalariga dugalar qilib, temirlar qilib yaxshi qildingiz-a? Bular bir-biriga xalaqit bermaslik uchun, bular yuvosh, bir-biriga xalaqit bermaydi. Biz o'zimiz anomizga qarab ularni ayirib, adena qilganmiz. Bir-biriga xalaqit bermaydi. Ichkarida navoslar ham bormi yoki hammasi sigirmi? Navoslar bor edi, biz uni sotuvga chiqarib, uni zotga olib ketdik-da. Yana olib kelamiz, olib kelish niyatlarimiz ham bor. Navosidan hammasi. Mana o'rtadagisi zo'r ekan-a, o'rtadagisi. Ha, mana bular hammasi zo'r sut beradi bular. 30-da, 35-da, unisi 40-dagacha sut beradi. Mana qizilimiz 30-dagacha sut beradi, ham go'sht yo'nalishi, ham sut yo'nalishida bular. Zo'r. Omadingizni bersin. Xudo xolasa ularni ko'paytirib shu Tojikistonga tarqatish niyatimiz bor o'zimiz yurtimizda. Shunaqa nasrlarni ko'paytirish niyatlarimiz bor Xudo xolasa. Yo'q, yo'q. Hozir oldidan bir olamizmi aka, nima deysiz? Oldidan o'tib bo'larmi tomondan? Ha, o'tsa bo'ladi. Mana do'stlar, mollarning oldidan ko'rinishi, oxirlari yasalgan. Bular hammasi temirdan, o'zimiz oddiy qishloqcha noqilib o'zimiz yasaganmiz, suvarka qilib. Bularni yem yeyishi ertalab bir mahal kunjara bilan kepagiydi. Shun bilan aynaqa bichani bedalarni solamiz. Kechqurunga abitga tartiydi, kepay bilan sevib tartaylab beramiz. Kechqurunga yana bir mahal yemaydi. Shun bilan yotadi. Ikki mahal suv ichadi kuniga. Hozir buni ballari bormi ichkarida? Ballari bor, ha. Ular uje 5 oylik, 4 oylik ballari bor hozir. Uje bular yana bo'g'oz, 3 oylik, 4 oylik bo'g'oz bular. Xudo xolasa tayyorlayapmiz buni. Yana agilga uje sotuvga chiqaramiz, xudo xolasa. Ballaridan, ha? Ha, kimga nima bo'lsa. Hozir mana shu 3 chovdan bir 100 litr sut bor ekanda har kun. Har kun 100 litr sut. Qaymoqni uje bir kunga 1,5 banka bittasi
bir banka qaymoq beradi har bittasi. Kuniga 4 banka, 3,5 banka qaymoq bor. Undan tashqari sutini topshiramiz. Mana yaxshi, hammasi e'tiborli. Bular chorni piyostralar ham semiradi, ham anov go'lishda emas bular. Bular go'shoylanishida ham qisqa bo'ladi, ballari katta-katta bo'ladi. Ya pek ayka rahmat sizge hem yok demeyim onların izi. Bu 1.70, 1.65, 1.70 böyledi bilen bu. Bu şivet bana o kızılları sal pasrak, bu 1.60 böyledi. Ular alolar sal balanrak böyledi ondan. Dostlar kanalga podpisatsiya bo'lib, kanalda kuzatib o'ringlar. Bu yerda yana pichimollar bor hali. Qolganlarni ham siyonka qilib chiqarib turamiz. Aka, opshin nechta bor molingiz mollardan? Bu yerda 6 ta sigirlarning ballari, 3 ta katta ballari bor. Bundan tashqari yana yo'qda 4 ta ballasi bor. O'zi katta ballari ham sut beradi. Bu ham shunday bo'lib qolgan. O'zi birinchi ballasi uchun 25 ta sut beradi menoniki. Qolganlarniki uchun endi yaqinda tug'ishni boshlaydi. Ular ham boz, yosh hali. Keyingi videomizda bo'lmasa qolganlarni ham siyonka qilib chiqaramiz. Xudo xohlasa. Do'stlar, sog' bo'linglar, kanalga podpisatsiya bo'lib, like bosishni esdan chiqarmanglar.